Sanobar opam bilan o'zim. Mana Oyshaxonim, Oysha Bonu. Mana Sanobar opam stilist. Biz ishxonada ham o'sma qo'yamiz. Mana stilist Sanobar opa, mana. O'sma oq ketdi. Oysha, yerga qara ko'zingga. Ko'zing yerga qarabdi. Mana stilist ano Sanobar opa. Har sohadan bor mana. Mijozida. Mana perchatkalari bor qo'lida. Mana Oysha Bonu gigiyenaga rioya qiladi Sanobar opam mana. Anaqada Artelda ishxonada o'sma qo'yamiz biza, qizim. Mana. Ana biza o'smaniga qo'yishga ham ulguramiz. Mana har sohadan bor bizda. O'sma qo'yishga ham ulguramiz. Mana. Faqat g'iybat yo'q bizada. Hamma narsa bor. Ana g'iybat qiladiganlar alam. Mana hozir yo'q ekan. Mana hozir ko'rinsa, videoga olib ko'rsatib yuboraman. Alam keldi. Mana Oysha Bonu. Oysha Bonu go'zal bo'lmoqchi. Oysha Bonu ham nimagadir to'yga boradimi? To'yga boradimi deyman, Oysha Bonu yasanayotdi. Yo'q, biz ishxonada ham yasanib yuramiz. Ha, uchrashuv bormi deyman.